Assalomu alaykum, onlayn assistent YouTube kanali kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan biz yana mavzularni davom ettiramiz. Xudo xolasi bugun adashmasam, qolib ketgan mavzularni oxirgisi. Agar adashmasam, hozir rejamga qaramadim. Shunchaki while'dan keyin, for'dan keyingi loop bu do while'ligini bildim va shuni shu haqida video olishni reja qildim. Ko'rgan bo'lsangizlar, mana shu oxirgi chiqargan 3 ta videoyimizni men bitta vaqtda screen record qilganman. Montajlarni ichiga qarab endi sekin-sekin soatma-soat oraliq bilan YouTube joylashtirib boraman. Nazarimda bu hozircha bugungi yetarli bo'lgan video darsimni tasvirga olish bo'ladi. Xo'p, do while bu shunaqangi loopki, u faqat bosh asosan kam foydalaniladi, juda ham kam foydalaniladi. Sababi bizda for bilan while bor, bu bilan ishlatilishi uchun, ya'ni bizda takrorlanuvchi operatorlar ishlatilgan joyimizda qanaqadir variant bo'ladigan bo'lsa, hamma variant shu ikkalasi qoplab olgan qulayligi bo'yicha do while'ga kamdan kam odamlar ish tushadi. Biroq biz o'rganish uchun ilm sifatida o'rganib qo'yamiz va bu najot ta'limda ham o'rgatiladi. Va najot ta'lim o'quvchilari ushbu videoni ko'rib, mavzuni tushunishmagan bo'lsa, asosan birinchi darsdan tushunish qiyin. Bizani o'zimiz ham guruhda masalan, ikkinchi darsda to'laqonli tushunish boshlaganmiz. Masalan, men aniq tushunganman. Bugun for o'tgan bo'lsak, ertaga while o'tardik. Men while o'tgan kunimizda for mavzusini tushunardim. Mana shu ketma-ket bitta oldingi dars, bitta keyingi dars tushunib, oxiri mana xudoga shu yaxshi tushunib oldim mavzularni. Ana endi hozir biz do while mavzusini ko'rib chiqamiz. Do while videosini ko'rib olamiz. Do while sintaksis jihatlama biroz farq qiladi. Ya'ni birinchi bo'lib do deymiz, ya'ni mana shu ish qil deb buyruq beraman dasturga. U birinchi bo'lib ishni qilib oladi-da, keyin tekshiradi. Boy ko'rgan bo'lsangiz, biz while'da birinchi shartni tekshirib o'tdi. Agar shart rost bo'lsa, keyin ish qo'yadi. Hozir bu do ham ish qo'yadi-da, keyin tekshiradi. Shartga printf deyman. Xuddi shu dasturni davom ettiramiz, ya'ni eng kechga sonlarni chiqarish. Print qo'yaman, masalan, ish qila olmayman. Igni ekranga chiqargan dedim. Igni ekranga chiqargan dedim. Keyin igni qiymatini bitta oshirib qo'yib, sandan nima ketdi dedim-da. Keyin while deganda deyapman masalan. Shartni tekshirib ko'rdim, unga teng bo'lib qolmadimi? Asosan do while'da teskari shart beriladi. Ya'ni boy ko'rgan bo'lsangiz, while'da agar i enga teng bo'lib qolgan bo'lsa, dasturni tugatdik. Bunda shunaqangi shart beramizki, i enga teng bo'lmagunigacha ishlaydi degan shart berib ketaman. Unda bunday shart bor. I teng bo'lmaguncha enga. Va sintaksis jihatdan bitta farqi bor. While o'zgandan keyin bunda nuqta belgi qo'yib qo'yaman. Shunda bu while'ni tanasi tugigan, do while'ning tanasi tugiganini menga bildiradi. Dasturni run qilamiz. 6 kiritdim. 1 2 3 4 5 6 chiqadi. Ya'ni mana holat bo'ldi. Printf dan 6 ni oldim. Scanlash buni eng o'zlashtirib oldi va int i ni o'ziga 1 deb saqlab qo'yib oldi xotirada va boshlandi. Ish qildi, masalan, do dedi, da ishi boshladi dedi. Birinchi bo'lib printf qilib i ni ekranga chiqarib qo'ydi. I ni chiqardi, 1 chiqardi dedi. Yine qiymatini bittaga oshirib qo'yaman. Bitta 2 son paydo bo'ldi keyin. Keyinda tekshirdi. Amba 2 mavodo brat 6 ga teng emasmi deb savol berdi. Yo, teng emas, darchishing davom etdi bu. Tibga chiqqandan keyin yana printf bo'ldi, ish qildi. Amba 2 ni chiqardi ekranga. Keyin chiqargandan keyin yine qiymatini oshirib, darcha shunaqa bo'ldi. Mana keyin 6 bo'lib qolgandan keyin, okey, mavodo shu 6 ga teng emasmi deganda, yo, bo'ldi 6 ga teng, ishing tugadi. Ish vaqting tugadi, ketdi dedi. Shu bilan dasturimiz 5 ga kelganda to'xtadi. Xullas, do while bunaqa o'zi katta mavzu emas, unchalik o'zi o'rganishingiz uchun muhim mavzu, lekin aslida juda ham kam foydalanasizlar. Qanaqa joyda kerak bo'lsa, men hali o'zim ham tushunganim yo'q unchalik, ya'ni ishlataman, lekin именно shu do while siz bitmaydigan takrorlanuvchi operator ko'rmadim. Do while siz bitmaydigan. Ko'rib qolsam balkim o'sha haqda video qilsam mumkin, chunki bu hammaga qiziq bo'ladi. Xo'p, menimcha bu eng qisqa video dars bo'ldi. Manfaatli bo'ldi deb o'ylayman. Har doim aytadigan gapim, o'zim bundan keyin shu gapimni kesib olib, montajda oxiriga qo'shib qo'ysam bo'lar ekan. Har safar qayta-qayta video zapiska o'zgandan ko'ra, ya'ni like bosasizlar, podpiska bosasizlar, kommentariyada любой savolingizni bangalatib yotib tashlaysizlar, javob berishga, savolga javob topishga harakat qilamiz. Sizlar bilan onlayn assistent Samandar Xajonov bo'ldi. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr, salomat bo'lishga majbursizlar.